Ayni kunda Moskva shahar migratsiya markazi o'zbekistonlik mehnat migrantlari Rossiyaga maxsus buyurtma orqali borishlari haqida xabar tarqatdi. Xabarga ko'ra, Rossiya va O'zbekiston o'rtasida fuqarolarni vaqtinchalik ishga tashkiliy yollash bo'yicha maxsus bitim kuchga kirgan. Endilikda O'zbekistondan Rossiyaga yo'l oladigan ishchilar Rossiyada qayerda ishlashlari haqida emas, balki qancha maosh olishlari va hatto qayerda yashashlari haqida ham oldindan ma'lumotga ega bo'lishadi deb xabar qilingan Moskva migratsiya markazining Facebook'dagi sahifasida. Xabarda aytilishicha, Rossiya va O'zbekiston o'rtasida fuqarolarni vaqtinchalik ishga tashkiliy yollash bo'yicha maxsus bitim kuchga kirgan. Hujjatda Rossiyada ishlash istagida bo'lgan O'zbekiston fuqarolari qay tartibda tanlab olinishlardan tortib, markazlashgan mehnat migratsiyasini tashkillashtirish bo'yicha ikki mamlakat vazirlik va idoralari vazifalari belgilab berilgan. Bu mehnat muhojirlarini Rossiyada firibgarlar qo'liga tushib qolishdan yoxud qullikka sotilishdan himoyalaydi deyilgan xabarda. Yangi xalqaro bitimga muvofiq Rossiyaga mehnat faoliyatini amalga oshirish uchun e'lon qilingan tanlovda 18 yoshdan katta fuqarolar qatnashish huquqiga ega. Shuningdek, hozirda amalda bo'lgan barcha qonun-qoidalar o'z kuchini saqlab qolishi aytilmoqda. Ya'ni Rossiyaga ishlashga ketayotgan migrant tegishli tartibda patent rasmiylashtirishi lozim. Ishga yollash bo'yicha tashkiliy masala O'zbekiston Mehnat vazirligi qoshidagi agentlik tomonidan boshqarilishi aytilmoqda. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi zimmasiga esa Rossiyaga ishga yuboriladigan har bir fuqaroni tekshirish vazifasi yuklatilgan. Vazirlik fuqaro xalqaro yoki davlat miqyosida qidiruvda bo'lgan bo'lmaganligini tekshirishi aytilmoqda. Rossiya hududida mehnat migrantlari Mehnat va ijtimoiy muhofaza vazirligi tomonidan nazorat qilinadi. Vazirlik rossiyalik ish beruvchilardan bo'sh ish o'rinlari, ish xarakteri, maosh, ishchilardan talab etiladigan malakalar haqidagi ma'lumotlarni to'plab boradi va bu ma'lumotlarning barchasi O'zbekistondagi hamkorlarga jo'natiladi. Hamkorlar o'z navbatida ushbu vakansiyalarga mos ishchilarni qidirish bilan shug'ullanadilar. Hujjatda shuningdek O'zbekistondan mehnat muhojirlarini ishga taklif qilayotgan ish beruvchilarga ham alohida yondashilgan. Rossiyalik ish beruvchilar O'zbekistondan mehnat muhojirlarini ishga taklif qilgudek bo'lsa, tashrif buyuruvchilar uchun yotoq joylar hozirlanishi shartligi ko'rsatilgan. Bunda yotoqxona joylar Rossiyadagi sanitariya gigiyena normalarga muvofiq bo'lishi shartligi ko'rsatib o'tilgan. Migrantlarga to'lanadigan ish haqqi miqdori esa eng kam ish haqqi miqdoridan kam bo'lmasligi lozimligi aytib o'tilgan. Shuningdek, ish beruvchi ishga taklif qilayotgan migrant uchun tibbiy sug'urtani ham o'z zimmasiga olishi lozimligi qayd etilgan. Hujjatga ko'ra, endilikda ishlab chiqarish jarayonida migrant sog'lig'iga shikast yetadigan yoki vafot etadigan taqdirda ish beruvchi migrant jasadini vataniga yetkazilishi uchun ketadigan xarajatlarni o'z zimmasidan qoplab berishi kerak bo'ladi.